Biza Tojikiston Respublikasi Xo'jandga доставка larimizni chiqaryapmiz. Hammasini bittalab tekshirib, упаковка lar qildik. Mana, ko'rishingiz mumkin, juda ham аккуратный boradi. Hozir biza ularga nima berganimizni ko'rsataman. Tojikiston Respublikasi Xo'jandga доставка lar chiqaryapmiz. Shularni sizlarga ham ko'rsatmoqchiman. Korona firmasidan shunaqangi modelimizni tanlashdi ular. Juda ham chiroyli model tanlashgan. Bu modelimiz hozir juda ham trendda, качество siga просто gap bo'lishi mumkin emas. Va bular Florensiya firmasidan shunaqangi bogemamizni tanlashdi bu klientimiz. Qaranglar, temirlari kam bo'lsin, billurdek stolda oppoq bo'lib tursin degan klientlarimiz uchun juda ham mos keladi. Bunga Dubay firmasidan shunaqangi печенье larimizni moslab berdik. Va albatta Madiya firmasining 2025-yil новинка modellari qoshiq набор laridan terib berdik. Sizlarga ham shunaqangi набор lar kerak bo'lsa, bemalol заказ qilsanglar bo'ladi. Butun O'zbekiston Respublikasi bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Abu Saxiy bozori, 3-qator, 154-do'konda kutamiz.